Assalamu alaikum amaga. Quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha 5-chi darsimiz. Bu darsimizda quyosh panelini o'rnatganda qayerga yo'naltirib qo'yamiz, gradusini qanday aniqlaymiz va quyosh panellarini ulash haqida qisqacha tushuntirib o'taman. Xo'p, bilamiz, quyoshimiz sharqdan chiqadi, g'arbga qarab botadi. Biz quyosh panelini o'rnatganda janubga qarab yo'naltirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Sababi ertalab endi quyosh chiqyapti. Namoshim quyosh botayotgan bo'ladi. Kunning eng quyoshli vaqti o'sha janubga to'g'ri keladi. Ko'rishimiz mumkin yo'nalish deyapti. Janubga qaratamiz. Og'ish atklonini, ya'ni 20 gradus sharqqa yo'naltirsak bo'ladi og'izgina. Masalan, 30 gradus g'arbga yo'nalsam bo'ladi deyapti. Masalan, to'g'ri janubga yo'naltirishning imkoni bo'lmasa, sababi quyosh paneli qo'yadigan joylar har xil. Har doim ham ideal nimaga yo'naltirib bo'lmaydi. Mana shunda ozgina gradusni qo'shsa ham bo'laveradi deyapti. Biz qancha janubga yo'naltirib qo'ysak, quyosh panelining effektivnessi shuncha yuqori bo'ladi. Mana bu misolda ham ko'rishimiz mumkin. Shu narsa ko'rsatilgan bu yerda quyoshimiz. Xo'p, keyingisi gradusini aniqlashimiz kerak bo'ladi quyosh panellarining, ya'ni necha gradusga qo'yamiz balandligi. Moyillik burchagi deyilarkan o'zbekchasiga pirot qilsam shunday chiqdi. Ugl naklona deydi ruschasiga. Bu joylashuv kengligiga bog'liq. Ya'ni shirata bor, keyin dalgata bor. Globusni ko'rsak, mana bu quyosh paneli qo'yadigan joy necha gradus shirataga to'g'ri kelayotgan bo'lsa, o'shancha balandlikka qo'yiladi panelimiz. Mana bu Toshkent, Farg'ona, Buxoro, Surxondaryo, Nukusga necha gradusga qo'yilishi yozib chiqqanman. Undan tashqari buni aniqlash uchun kartaga kirsak agar, farqi yo'q, xohlagan kartaga bosib o'tiramiz. Ko'rishimiz mumkin 39 gradus chiqyapti. Mavzu Buxorodaman. O'sha 39 chiqyapti. Quyosh panelini agar men mana shu yerda qo'ymoqchi bo'lsam, 39 gradus qilib qo'yaman. Undan tashqari yoz yoki qishligiga qarab quyosh panellarini o'zgina ko'tarish yoki tushirish kerak bo'ladi. Qishda deyapti 10-15 gradus ko'taramiz panelni, yozda yana qaytib shuncha tushirishimiz kerak bo'ladi. Sababi yoz qishligiga qarab quyoshimizning balandligi har xil bo'ladi. Xo'p, umumiy olib aytadigan bo'lsa, quyosh panelini o'rnatganda quyosh panelini reparasiyasida quyosh nurlarini to'sadigan hech narsa bo'lmasligi kerak. Daraxtmi, devormi, binomi, boshqa narsa bo'lmasligi kerak. Quyosh nuri to'g'ridan to'g'ri panelimizga tushishi kerak. Ikkinchidan, tozalashga imkon bo'lishi kerak. Sababi quyosh panelini o'rnatgandan keyin chang bo'lishi mumkin, qor bo'lishi mumkin, shunga o'xshagan narsalar bo'lishi mumkin. O'sha yerda yashaydigan inson o'shani chiqib tozalash kerak bo'ladi. Mana shu narsani ham o'rnatganda hisobga olish kerak bo'ladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, quyosh panelining yo'nalishini aniqlash qiyin narsa emas. E'tibor berishimiz kerak bu janubga qarashi. Ikkinchisi, gradusini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Buni kartadan aniqlaymiz va o'sha gradusini aniqlagandan keyin o'sha bu endi mijozning xohishiga bog'liq konstruksiyasiga, quyosh paneli konstruksiyasiga o'sha qishiga yoki yozga tushirish imkonini beradigan konstruksiya qilishimiz kerak bo'ladi. Masalan, ikkita kraska qilib belgilab qo'ysak, agar uyni egasini o'zi yozda masalan tushiradi, qishda ko'taraveradi. Endi bu xohishiga qarab. Va uchinchisi, tozalashga imkon bo'lishi kerak quyosh panellarini. Masalan, tomlar nozik bo'lsa, bir marta bir balo qilib quyosh panelini o'rnatib ketib, keyinchalik uni chiqib bo'lmaydigan sharoit bo'lsa, bu noqulaylik tug'diradi. Endi bu narsa aytib o'tgandek, hamma narsa shu klientni mijozni xohishiga bog'liq. Biz faqat tavsiya beramiz, plus va minuslarni tushuntiramiz, oxirgi qarorni shu mijoz qabul qiladi. Xo'p, bu ikkita slayd bo'yicha aytmoqchi bo'lganlarim shular edi. Keyingi slaydga o'tamiz. Panellarni ulash bo'yicha bu yerda faqat panel emas, akkumulyatorlar ham xuddi shunday ulanadi. Undan tashqari imina mana shu ulashlar haqida internetda o'zbekcha ma'lumotlar yetarlicha, bunga chuqur to'xtalib o'tirmayman. Umumiy oladigan bo'lsak, panellarni ulashni 3 xil uslubi bor. Parallel ulash, ketma-ket ulash va kombineron deydi. Parallel bilan ketma-ket birgalikda qo'llanilishi. Mana shunda parallel ulaganda panellarni kuchlanish qoladi.
Çok hoş evirardı. Bana bir adam kurşumuz mümkün. Dörtte panelimiz ön 8 volt 5 amperden harbırı 5 yarım amperden umumi çıkıştaki tok 22 amper bloktu. Kuşlanış 18 volt. Bu sistemanın kolaylığı bu ne ulaşını hoklagan kuvattaki panellerini ulabilmemiz. Yani bitti panelimizin kuvatı balan bittesini ki pas bölse benim ulabiladı. Kamçılığı mesela kabil seçenisi kalın bölüş gerek burada. Sabah toka kança balan böyle verirse kabil seçenisi hem yüzden özü kalın bölüş gerek böyledi. Ondan ki kit maket ulaş. Kit maket ulaş da görüşümüz mümkün. Kuşlanış hoş oldu. 72 volt böyle oldu. Tok işe tok kol oldu. Bu ne ulaştı? Kabil seçenisinden ekonom kılamız. Lekin panellerin kuvveti bir hıl bölüş gerek. Bana bunu her hıl kuvvetteki panellerin ulap bölmeydi. Mümkün olmaz. Mana shu yerda bir narsa, xohlagan panellarni xohlagan inverterga xohlaganimizdek ulab bilmaymiz. Har bir inverter panellari ham o'sha sistema yig'ilganda umumiy toki, umumiy kuchlanishi necha volt bo'lishi keltirilgan. Biz ham mana shunga qarab yig'amiz. Masalan, biz ulayapmiz. 18 volt 22 amper blokni tok to'g'ri kelmayapti, balandlik qilyapti. Yo kabel sichensi qalin bo'lib ketyapti. Yok inverterimiz bu tokni ko'tarmaydi. Ketma-ket ulasak agar kuchlanishi baland bo'libdi, tok to'g'ri keladi, kuchlanishi baland bo'libdi. Mana shunday vaziyatda nima qilamiz? Kombineringdan foydalanamiz. Bu sistemamizda 18 volt 22 amper bo'libdi parallelda, ketma-ketda 72 volt 5.5 amper bo'libdi. Kombineringda 36 volt 11 amper bo'libdi. Bu bizga to'g'ri keladigan bizga. Mana shunday ulasak bo'ladi. Bunday sharoit bo'lmasa, masalan, xohlagan bu ikkalasidan foydalanishimiz mumkin. Masalan, parallel to'g'ri kelsa parallel, ketma-ket to'g'ri kelsa ketma-ket. Bu ikkalasi masalan to'g'ri kelmasa, mana bunday kombineringdan foydalanamiz. O'zi inverterlar ham, panellar ham o'sha necha kilovatlik qilyapmiz, o'shanga moslangan bo'ladi, masalan, ishlash kuchlanishi, tok ham. Endi bu gapim ko'proq inverterlarga taalluqli. Masalan 5 kilovatli bo'lsa, kuchlanishi ham o'shanga yaqin bo'ladi. Nechta panel ulab bilamiz 5 kilovatga. O'shanga yaqin bo'ladi, tok ham shunday. Xo'p, bu qisqacha videomizda aytmoqchi bo'lganlarim shular edi. Kimgadir savollar qolgan bo'lsa, izohga yozamiz. Undan tashqari Telegramda kanal va guruhimiz bor. Bemalol kirib, sxemalarni yuklab olishlaringiz mumkin yoki o'zlaringizni qiziqtirgan savollarni berishlaringiz mumkin.